Ha, iloyim baxtli bo'lasan. Baraka toping. Baxtli bo'lasan. Yoshlarimiz baxtli saodatli bo'lsin. Shunaqa dang'illama to'y qilayki, hammani yodida qolsin. To'g'rimi, tog'a? Mashinalar zo'r. Endi narxini kelishib olsa bo'ldi, uka. Endi aka, ot bilan tuya bo'larmidi? Bor yo'g'i 5 oylik kommunalaringizni puli bo'lar ekan. Tushunmadim. Endi hisoblashingiz oson bo'lsin deb shunaqa dedim-da. Xo'sh aka, o'zi sizlarga qaysi sanaga? 23-siga. Shunda Hofiz birrovga qanchaga chiqadilar? Hofizimizni birrovlik narxlari kenja qizingizni yarim yillik ingliz tili kursi bilan teng. Agar dejur xohlasanglar, yana shuncha qo'shasizlar. Dejur shart emas. Ha, bizga 5-6 ta san'atkor bo'lsin. Hammani didi har xilda. Don. Kran. Ikkita operator. Ikkita fotograf ham bo'lsin. Shularni hammasini hisoblab beringchi, nechi pul bo'larkin? Xo'p, jami hisoblasak, yaxshi bir sanatoriyada yangam bilan bir haftalik dam olish puliga to'g'ri kelar ekan. Nima deysiz, aka? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qani, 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 o'taveringlar, o'taveringlar. Qalay aka, to'yxonamiz yoqdimi sizga? Gap yo'q. Dahshat. Xo'sh, bizdan qancha bo'ldi? Hop, mana skidkasi bilan sizga 30 yillik maoshingizni bersangiz bo'ldi ekan. 30 yil? 30 yil? Aka? Dadasi.